Navbatdagi savol Toshkent viloyati Zangiota tumanidan Hakimov Elbek tomonidan yo'llangan. Kuni kecha Zangiota tumanida profilaktik inspektorning faoliyatini Facebook'ta to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatgan blogger Otajonovni 10 sutkaga qamab qo'yishganligi haqida xabar tarqaldi. Qachongacha blogerlarni qiynaysizlar? Otabek Sattoriy sizlarga kammi? Axir blogerlar fuqarolarning muammolarini ko'tarishmoqda. Ochiqlik qani? Javob: Ochiqlik do'stim, bu anarxiya emas. Barcha tomonlarning harakatlari qonun bilan belgilangan. 21 aprel kuni blogger Otajonovga Zangiota tumanining Sarbozor mahalla fuqarolar yig'ini profilaktik inspektorining qonuniy talablarini bajarmaganligi va xizmat burchini bajarishga qarshilik ko'rsatgani uchun qonuniy chora ko'rilgan. E'tibor uchun, blogger o'z qilmishidan pushaymon bo'lgan. Bu haqda Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi rasmiy veb sahifasida e'lon qilingan. Vaqt zixligi uchun buni qaytarib o'tirmayman. Shu o'rinda ta'kidlash zarurki, jamoat nazorati sifatida ichki ishlar organlari xodimlarini xizmat vazifasini bajarayotgan chog'ida tasvirga olishingiz mumkin. Tasvirni ijtimoiy tarmoqlarga joylash ham taqiqlanmagan. Faqatgina tasvirga olish jarayonida xodimning ishiga xalaqit bermaslik, jamoat tartibini buzmaslik, huquqbuzarlik sodir etilgan joyni tark etish bo'yicha talablarini bajarishingiz shart bo'ladi.